o'zi milliy sertifikat barcha fanlardan deyarli barcha umumta'lim maktablarda o'tiladigan fanlardan joriy qilingan ona tili bo'yicha tushuncha beradigan bo'lsam ona tili milliy sertifikatni maqsadi o'sha topshiruvchini abituriyentni yoki kandidatni deylik ona tili bilish darajasini belgilash baholash ona tilini u qay darajada biladi ya'ni o'zbek tilini qay darajada biladi qay darajada foydalana oladi ko'pchilik aytadi sefer imtihoni yoki iyls imtihoni o'zbekcha variantida bu ays imtihonidan yoki sefer imtihonidan ozgina farq qiladi hozirgi nizom yangilangan 2023 ming yigirma yil yigirma ikkinchi yigirma uchun yangi nizom joriy qilingan bu nizom bo'yicha bizada 45 ta savol bor 45 ta savol o'zini bo'limlarga bo'linib ketadi bizda 45 ta savolning 17 tasi grammatika va adabiyot o'sha o'zimiz ishlaydigan ona tildagi grammatika imlo qoidalari o'z ma'no ko'chma ma'no bo'lishi mumkin yoki e o'sha fe'l so'z turkumi ot so'z turkumi mana shunga o'xshagan grammatikalar o'n yetti birdan o'n yettigacha keyin bizada matn beriladi birinchi matnimiz ilmiy matn bo'ladi ilmiy matnni o'qib tushunish kerak bu ingliz tilidagi xuddi redinga to'g'ri keladi ya'ni o'sha matn beriladi matn bo'yicha savollar savollarni siz o'qib o'sha matn bo'yicha o'qib tushunishingizni belgilab beradi keyingi matn yana bitta matn bo'ladi bu nasriy asarlar bo'ladi nasriy asarlar bo'yicha savollar berilgan bo'ladi nasriy yoki dramatik asar deyilgan nizom bo'yicha nasriy va dramatik asarlar beriladi siz o'shani o'qib tushunishingizni belgi baholab beradi bu va keyingisi g'azal tahlili g'azal tahlilida o'sha beshta savol beriladi beshta savoldan yigirma sakkizinchi o'ttiz ikkinchi savollarni tashkil qiladi bu va o'sha g'azal tahlilini o'sha kimnidir qalamiga mansub misol uchun mumtoza adabiyot namoyandalarini birortasini o'sha qalamiga mansub bo'lgan g'azal beriladi u bo'yicha savollari bo'ladi uni u qiyin bo'lmaydi g'azal tahlilida hozirgi kunda ko'pchilik manga murojaat qilishyapti g'azal tahlilini o'rgating g'azal tahlilini o'rgating u umuman qiyin emas g'azal beriladi g'azalni tushunishi qiyin bo'lgan so'zlarni jadval qilib berib qo'ygan bo'ladi masalan bugun ustoz bilan ham ko'rdik nargis nargis g'azalda ko'z degan ma'noni bildirib keladi uni o'zi yozib qo'ygan ham bo'ladi u tushunilishi bugungi kunda qiyin bo'lgan so'zlarni tagida berib ketgan bo'ladi o'shani qo'yib siz uni o'qishingiz kerak hozirgi tilimizga tadbilini qilib o'qisangiz u juda judayam oson faqat uni tushunib o'qishingiz kerak bo'ladi keyingi savol o'ttiz uchdan qirq to'rtgacha bu yana grammatika desa ham bo'ladi buni adabiyot nazariyasi bilan grammatika adabiyotdan ham savollar tushadi qofiya radiflar bo'yicha yoki she'riy san'atlar bo'yicha yoki o'sha ona tilidan yana grammatik savollar tushadi va buni birinchi qismdagi grammatikadan farqi siz yozishingiz kerak bo'ladi test variantlari berilmaydi o'zingiz savollarni javobini yozishingiz kerak bo'ladi yozma usulda va 45-inchisi bu esse 45 beshinchi esse va u eng katta ball beradigan bir bo'lim hisoblanadi yigirma to'rt bal ajratilgan bir esseni o'ziga esseda muammo beriladi misol uchun ikkita taraf beriladi siz qaysi birini tanlaysiz va siz o'zizni tanlovingizni isbotlab nima uchun shuni tanlaganingizni yozishingiz kerak bo'ladi masalan oddiy tushuntiradigan bo'lsak ho siz onlayn ta'limni tanlaysizmi offlayn ta'limni tanlaysizmi degan bo'lsa masalan an'anaviy yoki masofaviy deydigan bo'lsa siz qaysi birini tanlaysiz masalan man onlaynni tanlaydigan bo'lsam nima uchun tanlaganimni isbotlayman nima uchun tanlaganimni yozib ketamanda xulosa shu fikrlarga asoslanib men an'anaviy ta'limdan ko'ra masofaviy ta'limni hozirgi kunda tanlayman desiz bo'ldi bugun ham ko'pchilik o'quvchilarimizda ko'rdik esseni xuddi insho tarzda yozishadi insho tarzda bo'lmaydi esse ko'pchilik hamma uchun fikr bildirib qo'yadida hammani tanlovini misol uchun hozirgi kunda ko'pchilik oflayn ta'limni tanlaydi yoki biz shunaqa qilishimiz kerak bunga e'tibor qaratadigan bo'lsak ko'pchilik shuni tanlaydi yoki barchamiz bitta mana shu yo'nalishdan ketishimiz kerak tarzdagi barchaga hammaga xulosa berib qo'yishadi hammaga tanlov berib qo'yishadi esseda siz o'zingizni shaxsiy fikringizni shaxsiy tanlovingizni nima uchun uni tanlaganingizni asoslab bersangiz bo'ldi hozirgi kunda ko'pchilik o'quvchilar murojaat qilishyapti aynan mana shu ikkita bo'lim g'azal bilan essede murojaat qilishyapti g'azal qiyin emas mana shu narsani o'zizga nima qiling qabul qiling g'azal qiyin emas faqat tushunilishi qiyin bo'lgan so'zlarni to'g'ri joyiga qo'yib o'qisangiz qiyin emas chunki u ham o'zbek tilida yozilgan bo'ladi o'zbek tilida shunchaki o'qib uni tushunasiz esseda esa shaxsiy tanlovingizni shaxsiy fikrlaringiz bilan bildirsangiz juda ham qiyin emas faqat o'quvchilar so'zni ko'paytirib badiiy uslubdan foydalanib ayniqsa mana shu misolni ko'p hozirgi rivojlanib borayotgan yangi o'zbekistonimizda deb fikr bildirishadida shuni hozirgi yurtimiz hozirgi kunda deb ketsa ham hamma tushunadi biz amerika haqida yozmayapmizku o'zbekiston haqida yozamiz so'z ko'paytirishga ishlamang bunda faqatgina oddiy oddiy so'zlar bilan shaxsiy tanlovingizni bildirsangiz essdan yaxshi ball olib chiqaolasiz